Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Xudo xolasa mana materiallarni, ya'ni metal chirpitsani qatirishni boshladik. Xudo xolasa o'tgan safar ko'rsatgan edik, materiallar bilan bir qator tanishtirgandik. Bugun esa metal chirpitsani qatirishni boshladik. Latoylarni qatirib olganmiz. Bir qator ko'rsatib o'taman latoylarni ham. Mana shu tarzda. Latoylarni qatirib olganmiz. Metal chirpitsamiz uzunligi o ana shu cho'qqiga dur 7.5 metr latoydan 7.5 metr uzunligi. Rekalarimiz orası ise her bittasi 35 santimetr. Mixrab qo'yganmiz. Birinchi rekani ma'lumot sifatida aytib o'taman. Biladigan ustalar bo'lsa negativ fikr bildirmasligingizni so'rab qolaman. Bu asosan endi boshlayotgan odamlar uchun. Birinchi reykani metal chirpitsa qilish uchun birinchi reykani oralig'i 25 santimetr bo'ladi. Mana shu tagidan tagiga to'g'ri 25 santimetr qolgani har bittasini razmeri 35 santimetrdan ketaveradi. Nima uchun 35 santimetr deganiga kelsak, birinchisini 25 santimetr olamiz. Mana shu bukilgan qovurg'asi keladi, reykaga tiraladi. Qolgani esa mana bu bükülgen figurasiga tegmaydi. Yani eğer tegadigan bo'lsa anchagina qiyin bo'ladi. Metal profil keladi-da mana shu joyga tiralib qolishi mumkin. Razmerda hamma ham to'shni olmasligi mumkin. Mana shu joyga tiralib qolgandan keyin ancha-muncha qiyin bo'ladi. Shuning uchun mana ko'rinayotgan bo'lsa rekani mana bükülgen joyi, mana shu bükülgen joyi mana bu rekani ustiga tushyapti, mana shu joyiga tushadi. Mana shu yerda shuni tushadi va qatirish kelsak shu tagidan qatirib ketilaveradi. Agar har bittasini mana bu tagiga moslaydigan bo'lsangiz, reyka to'g'ri kelmaydi va ko'tarib moslashda anchagina odamni qiynab qo'yish mumkin. Hozircha sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat. Xudo xolasa bitgan jarayonlarni ham bir qator ko'rsatib borishga harakat qilaman. Bugün 13. oktyabr, xudo xolasa mana tomlarni ham chiroyli qilib bitirib oldik. Cho'qqilarni ham bir-biriga keltirib mana shu tarzda o'shatdik, xudo xolasa qo'ldan kelganicha. Video syomka qila olmadik, sal havo aynib turgani uchun har bitta qattiq qilayotgan ishlarimizni ko'rsata olmadik. Ammo bitgan holatini bir qator ko'rsatib o'raman mana. Zo'r. Qortos qichlarni ham qo'yganmiz mana. Hali bittasini 50 santimetr oralig'ida qo'yildi. Qortos qichlarni tagiga esa mana bundek rezinkasi bor, maxsus rezinkasi qo'yib qatirilgan. Bu tomonda ham bor, maxsus rezinka bor tagida. Mana shu tarzda ishlarimizni yakunladik qadrli yurtdoshlar. O'zlaringiz bir baho berib qo'yasizlar. Iloji bo'lsa hozir pastdan bir qator syomka qilib ko'rsatib borishga harakat qilaman. Mana shu uzoqdan ko'rinishi. Albatta mana cho'qqilarni ham joy-joyiga keltirib qo'ydik. Mana bu esa binoning yonbosh ko'rinishidan, ya'ni qo'shni tomondan ko'rinishi. Yoqqan bo'lsa qadrli yurtdoshlar, kommentariyada o'z fikringizni va like ayamaysizlar degan umiddaman. Mana shu past tomondan ko'rinishi. Vodiylarda bo'lsa ko'rsatgan edim, korobka qilishdi. Mana shu korobkasi bo'ladi. O'zimiz tunika fon chiroylimi yo mana shu chiroylimi degani bilmaysizlarda bo'lsin. Ichkarida shka turka qilishyapti apparatda. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yangi videolarda ko'rishguncha o'zlaringizni asringlar, qadrli yurtdoshlar.